Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Namangan avtomashina bozoridamiz. Ko'rib turganlaringdek, Damas qatoriga o'tdik. Sizlar so'ragan va egalaridan, dehqonlardan arzonidan ko'rsating deganlar uchun hozir birma-ketin egalar ruxsat berganda iloji boricha sizlar so'ragan avtomobillarni ko'rsatib borishga harakat qilamiz do'stlar. Xo'p, sizlarda ham mabodo sotiladigan avtomashinalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Bozorga olib kelib, mana shunaqangi issiqda o'tib, qilmaysiz. Onlayn YouTube, Telegram kanalimizga reklama qilib beryapmiz. Juda ko'pchilik uyda o'tirgan holda avtomashinalarni sotishyapti. Bemalol sizlar ham ushbu xizmatimizdan foydalanishlaringiz mumkin. Ey do'stlar, xo'p, Telegram kanal ham ochganmiz. Telegram kanalimiz Oybek Uz pastki chiziqcha avto e'lon desanglar Telegram kanalimizdan chiqib kelasiz. Shunga ham e'tibor qilib qo'yinglar, mana bozorga chiqmayotgan avtomobillarimizni Telegram kanalimizda ham kuzatib borishinglar mumkin. Xo'p, ketdik, boshlaymiz. Birinchi bo'lib Damas 2012-yildagi Damasimizdan boshladi. Yaki kraskalari qanaqa? Kraskasi aka o'zimiz uchun polna sjetel qilib qo'ygan, minuvchiga tayyor qilib, chipol apishga tayyor xullas. Xo'p, motor, korobka. Motor, korobka zadni o'z jim aka. Kraskasi? Kraskasi 100% asfaltga qo'yilgan. Unaqa udar kaltagi yo'q. Udar kaltagi yo'q aka. Bemalol borib tekshirib tura olasizlar-da. Xo'p, yurgani qancha? 268 mingmi shunday bo'lsa kerak. 268 mingmikin shunaqa yurgan deyapti, hozir ko'ramiz qani. Ha, 268 ming o'rtoqlar, mana salonlarini ko'ringlar. Voy. Mana. Salon holatlari. Bemalol ko'rishlar mumkin. Tonirovka bo'lgan. Gazimiz bor, ha? Gazimiz bor, orqa balonlari do'stlar. E, mana bu tomondan umumiy ko'rinishi. Polini ham ko'rsatib qo'yilar ekan. Tak, mana orqasini ham ko'rsatdilarga. Adoylar ham yaxshi aka. Adoylar jim aka. Minishga tayyor mashina. Tayyor. Rasvod kamchiligi yo'q. Yo'q, xudo xolasa. Mana, do'stlar, ko'ringlarchi. Xo'p, mana pollari shunka bo'lgan ekan, polni tagi. O'lik chiqqan jukamiz qilib yuboribdi mana aka. Mana, oho, polni ekan. Gap yo'q. Xullas, mashinada kamchilik yo'q, hujjatlari ham joyida. Xo'p, nechi pul deyapsiz aka? Qancha? Juda qulay qilaramiz. Bo'ldi, bizning kanaldan chiqsa qancha qilib beramiz? 4,5 mingga yo'l qo'yib beramiz aka. 4,5 mingga o'tib beramiz. O'tib beramiz aka. 4 mingga ketdimi? Endi ustida kelisha olamiz aka. 4 mingga bo'lmaydimi? Ustida kelisha olamiz. Naqqa, bitta sanaganga. Naqqa kelisha olamiz aka, ustida kelisha olamiz. Mashinani ko'rsang, minsang, yoqtirsa kelisha olamiz. Faqat naqqa. Naqqa. Bo'lib berish variant bank? Yo'q, yo'q. Faqat naqqa gaplashamiz. Bo'l, telefon raqamini ayting. 90lik 555 555 60 60 08 08 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqarasizlar. Bo'ldi, aka bozorni bersin, salomat bo'ling. Xo'p, do'stlar, ketdik endi navbatdagi Damas birlardan ham ko'raylik. Akalar sizlardanmi? Ko'rsak. Aka sizdanmi bu? Ko'rsak bo'laveradimi? Nechinchi yil bu? 97-yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar, mana Damas birlarimizdan ham ko'rsatib o'tamiz. Mana buni ham bir ko'ringlarchi. Oho. Xo'p, kraskalari o'rtoqlar menimcha manalar radno ekan. Aka, kraskasi qanaqa? 30-40 bor. 30-40 bor. Udar kaltagi yo'qmi? Yo'q. Xo'p, motor, korobka, muz yaxshimi? Motor yangi. Motor yangi bo'ldi. Mana o'rtoqlar salonlari. Gazimiz bor, ha? Gaz, gaz, qanaqa? Xo'p, tonirovka bo'pti. Udar kaltagi yo'qmi aka mashinada? Bemalol tekshirib olish bo'ladimi? Bemalol. Kapotda bormi deyman, orqa kapotda? Xo'p, mana do'stlar, umumiy ko'rinishi. Xullas, mashinada kamchiligi yo'q. Nechi pul deyapsizlar aka? 3200. 3200? Kamba. Qancha qilib beramiz? 3 ta. 3 ta tushmaymizmi? Naqqa. Endi siz obunachilaringiz bo'lsa 208 ga beraylik. 208 karimga beraylik. U xursand bo'lib bir duo qilib minib yursin. Bo'lmaydimi? Yo'q. Ha, bo'pti, 2700 qilib beramiz, ha. Naqqa bittadan sanayman deganga. Bo'laveradimi? Yo'q, 208. Ha, bo'pti, 208 dan barakasiga chipchi o'tib berasiz, ha. Bo'ldi. Telefon raqamingizni ayting. 94lik 156 12 21, ha? Bo'ldi do'stlar, mana mana shu nomerlarga aloqa chiqib olasizlar, qolgan kamchilasini kamizlar kelib ko'rib yuzma-yuz turib tepasida turib kelisha olasizlar. Faqat naqqa? Yo pul ozroqlagan bormi? 1,5 ming puli borga. Bo'lmaydi-da?
Xo'p, bo'ldi aka, xudo xolasa telefon qilishadi, bozoringiz bo'lsin. Xo'p, rahmat. Xo'sh, ketdik do'stlar. Navbatdagi Damaslarimizga o'tib boraveramiz. Sizlardan bu? Ko'rsak bo'ladimi? Nechinchi yil bu? 98. 98-yil yili ishlab chiqarilgan mutolaa navbatdagi mana Damas birimiz. Buni ham bir qator ko'ringlarchi. Xo'p, motor korobkalari qanaqa ekan? Zad nima ustiz? Ovoz yo'qmi? Sal bo'lsa ham. Yo'q. Zigzaglar qanaqa? Yaxshimi? Mana o'rtoqlar zigzaglari. Xo'sh, motor korobka Musa edi, kamchilik yo'q deyapti o'rtoqlar mana. Qo'lni kirasga bo'lgan. Hop, mana salonlari do'stlar. Tak. Hadoylari ham yaxshimi aka? Balon holatlari o'rtoqlar mana orqalaridan umumiy ko'rinishi. Bitta mana shu bagajni ochib ko'rib qo'ylikchi. Hoppa. Tak. Mana mana pollari. Endi jumcha tayyorlashibdi. Aka, nech bildiyapsizlar buni? 2800 dollar kami bor. Qancha qilib beramiz? Naq puli borga bittada sanayman deganga. Kelasan, telefon qilasan, beramiz. Kerni ham berib yuboraveramiz. Kerni ham shu beramiz. 2 ga bo'lmaydi aka, naq bittada sanashga. Qo'shamizmi? 2300 ga bermadim. Ha, 2300 ga ham bermadingiz. Naqqa. Tutdim mashina. 2400 ga beramiz, ha? Yaxshi. Hujjatda muammo bo'lmaydi. Faqat naqqa sotamiz. Bo'lib berish variant bor. Qanchaga variantga? Cho'g'iga beraveramiz. 1000, 1.5 ming puli borga beramiz. Beraveramiz. Ana o'rtoqlar 1.5 ming, 1000 dollar puli borga 2 choygacha uzoqi. Uzoqi 3 choygacha mana yo'l qo'yib beraveramiz deyapti. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q ekan. Mashina minishga tayyor. Uyaltirmaydi. Yo'q, motorlari ham zo'r. Motorlari ham yaxshi holatda deyapti. Telefon raqamingiz? 91-lik. 91-lik. 346 11 22. 11 22. 11 22. Shu nomerlarga do'stlar mana aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'sh, ketdik do'stlar navbatdagi. Aka, sizlardan bu? Satmas. Xo'p. Tak, ketdik mana qani Damas birlarni ko'rdik. Endi ikkilarga o'taylik. O. Nechilardan ko'raylik, o'rtoqlar? Aka, sizlardanmi? Sizlardanmi aka bu? Ko'rsak bo'ladimi? Ana u mashina kesin u. Nechinchi yil ekan bu? 15. Yurgani qancha? 15 124 ming yo'l yurgan. Kraskalari bor ekan-a? Polni kraska. Xo'p. Udar kaltak. Tak, bo'lgan shiklar bor ekan-a. O'rtoqlar udari bor. Endi ko'rib olasizlar, mana oldilarda mana da kraska bo'lgan joylar bilinib turibdi. Xo'p, eng asosiyki motorlar qanaqa? Jimmi? Aybi kamchilik yo'q, motor, korobka, muz, chexollari yangi taqibsizlar, ha? Tonirovkalari bor. Gazi ham bor aka. Gazlarigacha bor. O'rtoqlar, mana mashinamiz endi udorib bor ekan endi. Menimcha puli ham arzonroq bo'lsa kerak. Aka, buni nech bildiyapsizlar buni? 4700 dollar ozgina kam bor. 4700 dollar kamaytirib beramiz. Ha, kamaytiramiz. Qancha qilib bera olamiz? Kelishaversin, kelishamiz. To'r atrofda bitadimi? To'rdan tepada. To'r bilan 4.5 orasida bitirib beramiz. Hujjatda muammo kamchiligi yo'q, ha? Bo'l, hujjatda muammo kamchilik yo'q, faqat naqqa aka. Bozoroqlarga ham bor. Qancha bir? 1.5 ming, 2 ming puli borga ham beraveramizmi? 2.5 ming puli borga. 2.5 ming puli borga necha oygacha? 3 oygacha. 3 oygacha yo'l qo'yib beraveramiz. Bo'l, telefon raqamini ayting. 99-lik. 322. 70-11 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqaverasizlar. Qolgan kamchilasini kamini yuzmingiz kelib ko'rib mana kelishib olishinglar mumkin. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling.
Так, ketdik do'stlar. Navbatdagi avtomobillarimizga o'tib boraveramiz. Xo'p, pastroqqa tushaylik. Dehqon egalarimizni ko'raylik. Tepada ko'p olib sotar akalarimiz tepadan egallab olishadi. Shuning uchun pastroqdan dehqon akalarimizcha pastroqda turishadi asosan. Так. Bu yangi kimdan sizlardami? 2007 mi? Qancha yurgan? Ha? Salafallar taxt qo'yganlarmi? Yangi bekin deyapti-da. Xo'p. Kraskalar qanaqa? Yo'q, o'ylmaydi. Ha? O'ylmaydi. Qo'yilmadimi? Ha, bo'pti. Narxini nech bildiyapsizlar, xo'p, bilib qo'yaylik. 5000. 5000? Yaxshi. Bozorlaringni bersin. Так. 19 sizlarmi aka? Ko'rsak bo'laveradimi? 19 o'rtoqlar 143 ming yo'l yuribdi, toza. 6700 baho so'rashyapti. Motor korobka jim aka. Jim. Ha? Hali ochilmagan. Muslar ham yaxshi aka. Ovoz yo'q, ha? Balonlar do'stlar ko'rib turibsizlar, yumshoq balonlar qo'yib qo'yishibdi. Chexol, poliklar bo'lgan ekan mana. Zo'rdan qilib qo'yishibdi. Bitta tonirovka kelmagan-a yozga. Gazi bor do'stlar. Mana mashinamiz. Bemalol ustangizni olib kelib, kraskalarini bemalol tekshirib olishlar mumkin. Kraska toza deb aytishyapti. Narxini 6700. Kometr beriladimi aka? Qancha qilib beramiz buni? Olti atrofda bitadimi? Oltidan tepadami? O'rtalar 6000 tepasida deyapti. Menimcha shu 6 bilan 6 yarim orasida bitadi aka. Faqat naq. Bo'lib berish variant, bank, barter yo'q-a? Bank qilib beraveramiz, pullar bersa bo'ladi. Bank qilib beraveramiz, ha? Bo'ldi. Hujjatda muammo kamchiligi yo'q. Generalni ham beraveramiz. Generalni ham beraveramiz. Bo'ldi, telefon raqamingiz. Ha, mana shu nomer-a? Bu-chi? Shu bir xilmi? Ha, bir xil ekan. Mana shu do'stlar, mana 2019 143 ming yurgan toza, narxiga 6700 dollar kami bor deyapti. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqib olasizlar, ma'qul kelsa. Xo'p, yaxshi. Mana biramsizdanmi? Ha? Nechinchi yil bu? 2006. 2006 o'rtoqlar Damas 1. Kraskasi? Yo'q, kraskasi bitta, mayda chudasi bor, udar-pudari yo'q. Udar kaltagi yo'q, ha? Motor korobkalari qanaqa? Yaxshi. Musta ovozi yo'qmi? Musta ozmas ovozi bor deyishyapti do'stlar, mana ko'ringlarchi. Mana mashinamiz holatda. Leyla olin, chexollari bo'pti. Mana tayyor bo'pti, mana ishga bilyam. Katalog tepada barlarimiz hamma yer bor ekan. Xo'p, yaxshi. Mana orqa balonlar. Tak. Taglari polni shunga bo'lgan ekan. Mana. Salonni qaranglar, salon zo'r ekan. Ha? Kimga gapiribsan? Aka, nechi pul bu? 4200 dan kelishamiz aka buni. 4200? Kelishtirib beriladi. Qancha qilib beramiz uni? 4 dan tushamiz, ha? 4 dan tushamiz. 3.5 atrofda bitadimi naqqa? Hujjatda muammo kamchiligi yo'q. Buni variantga qilib beramizmi? Buni ham naqdga beramiz. Faqat naq. Chipchi qo'yib beraveramiz. Yetmay qolganiga? Qancha? 1-2 oy. Yo'q, 1-2 oy. Birar oyga. Birar oy yetmay qolganiga kelishtirib beramiz, ha? Bo'ldi. Telefon raqam bitta qaytarib yuboraylik. Ha, ukanda nomini beraylik. Ha, bo'laveradi. Nechilik? 99'dan 99'lik? 95'den 95'lik mi? 95'lik, hop 067 067 1242 1242 raqamiga do'stlar, mana aloqaga chiqib olasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xohlasa telefon qilasiz, aka. Tak, do'stlar, ketdik. Navbatdagi Damaslarimizga o'tib boraveramiz. Ha? Qaysa? Nechi yili? 99. 99?
Bo'ldi, ko'ramiz. Xulosa raqmi? 99 20% kraskasi bor. Unaqa udar kaltaklari yo'q. Bemalol tekshirib olib ko'ra, ustidan olib borganda uyatib qo'ymaydi-a. Bo'ldi. Motor korobka xadoy muslarimiz. Musovoz bormi yo'qmi? Umuman, sal bo'lsa ham. Xo'p, bo'ldi. To'g'ri mana, oldi balonlarimiz. Mana chexol poliklari. Ko'rasizlar mana. Xo'p. Qollari qanaqa ekan? Ha, shunka bo'lgan, bo'ldi. Shunka bo'lgan deyshapti, to'g'ri, mana orqa tomondan. Ular kaltaklar yo'q-a. Cho'klarimiz joyida. Qilib qo'yilgan mana bu qadar. Joyida turibdi hamma, ha? Kapota mana. Bo'ldi. Nech pul deyapsiz aka? Sizga 3.5 deymiz-da, boshqa odamda unaqa. 3.5 ming kilometr beramiz. Sizdan kelsak ham aytamiz. Qancha qilib beramiz? Bir mujjalga yaqinlashtiraylik, chip top. Sizdan kelsak 3.200. 3 ga bo'lmaydimi? 3 ga bo'lmaydi. Naqqa. Bitta desa neydi? Bo'lmaydimi? Endi mashinaning holatini ko'rib turibsiz. Mashina holati yaxshi-da. Ustasidan kelib, aroqsan uyatirib qo'ymaydi. Deyman. Bo'ldi. Motorni ham tekshirib olamiz. Bo'pti, 3100 qilib beramiz-da, naqqa bitta sen ekanga. 3200 sizdan kelsa beraman, og'iga bermayman, bedan kelsa. Ana, o'rtoqlar 3200 dollar naqd sanaganga beraveramiz deyapti. Hujjatda muammo kamchiligi yo'q-a. Faqat naqqa sotamiz-a? Faqat naqd. Bo'ldi, barakasi ko'tib berasiz hech bo'lmasa? Sizdan kelsa o'tam. Bo'ldi, ana o'rtoqlar, barakasi ko'tib beraman deyapti. Hujjatda momo kamchi til o'rag'amizni bering. 33lik 312 33 23 raqamiga do'stlar, mana aloqaga chiqaverasizlar. 190. Xo'p. Nechchi buni yili? 2009. 2009 o'rtoqlar. Kraskasi? Kraskasi 30%. Buni qo'ldar kaltak yo'qmi? Yo'q. 30% o'rtoqlar kraskasi yurgani qancha? Yurgani qancha ekan? 390 1000 yo'l yurgan. Xo'p, motor, korobka, xadoy, muz. 2 ta ozgina bor, boshqa joyda jim. Ha, 2 ta ozgina bor. Qolgan joylari yaxshi. Bo'ldi, avtomobilimiz bitta salonlarini ham bir ko'rib qo'yaylik, ha? Bir kaltaklar yo'qmi oldida? Haliginda qora qaplab yuborilgan ekan. Ha, yaxshi chiqmagan, o'shaning hisobidan bo'yavorilgan. Ha, haligi tekshirib olaveraman. Bo'ldi. O'rtoqlar, mana salonlarni ko'ringlar. Mana chexollarimiz, leloliklar, ko'riklari, tandirovkalar bo'lgan. O'tib olaylik aka. Mana gazimiz. Xo'p, pollari yaxshimi? Nami bilan turib. Mana o'rtoqlar, polini ko'ringlar. Mana. Ey, mana salon holati. Xo'p, hujjatlar ham joydami? Joyda. Nech pul deyapsizlar? Buni 4.5 deyapti. 4.5 ming. Kametr beramiz. Aslidan qancha kametramiz? 19 300 qancha yurganiz? 90. 390 ming yo'l yurgan. Naqqa sotamiz-a buni ham? Bo'lib berish variant, bank, barter yo'q-a? Bank bor. Bankka qilib beraveramiz. Bankka iloji bor ekan o'rtoqlar. Xo'p, naqqa. Sizdan 4200. Oxiri taqalgani, undan 1 so'm ham gami yo'q. O'sha barakasiga o'tib berasiz uni ham. Bo'ldi o'rtoqlar. Barakasiga o'tib beramiz deyapti. Mana hujjatda muammo kamchilik yo'q. Telefon raqam 33 kodi bilan 312 33 23. Shu nomerlarga do'stlar, mana aloqaga chiqaverasizlar, ma'qul kelsa. Akalar, bozorlaringizni bersa salomat bo'linglar. Uni ham bir qiz. Oybek iskanaldi. Bu ham bor. Ha, bu ham sizdanmi? Bu ham bizniki. Xo'p, bu necha yil? 2001 o'rtoqlar, Damas bir so'raganlarga, buni ham bir ko'raylikchi. Xo'p, motor, korobka, xadoy, muz. Umuman ayb kamchiligi yo'q. Yo'q. Sal bo'lsa ham ovoz yo'qmi? Yo'q. Chimcha bordir? Yo'q. 2001. Radnoy mashina polni. Ha, kapotda bir qarich bor. Kraska ham radnoy. Ha? Ha, radnoy. Xo'p, o'rtoqlar, mana zigzagini bitta ko'rib qo'yaylikchi. Mana. Arkalarini ham ko'ring. Xo'p, bitta choklarini ham bir ko'rib qo'yamiz endi, qani. Yo, beshni qo'shib beraydi. O'zining choklari. Tak.
Mana salonlarni ko'ringlar. Stoykalarimizni ko'ramiz do'stlar. Xo'p. Sanpanyonlarni ham bir ko'raylikchi. Taglari do'stlar mana. Tak, mana choklarimiz. Mana nimaga bekitib ko'rakina bu? Hali mana do'stlar. Tepalari, o'lni ko'rishlar uchun. Polit qanaqa? Pola shunka bo'lgan ekan, ha? Polni shunka ekan o'rtoqlar, bu ham mana salon holatlari, ichki ko'rinishi. Orqaga qotgan bir ko'zatib qo'y. Mash qani, mash germetkasini bitta ko'rsatib qo'y mana shuni. Mana germetka o'ziniki. Radni, ha? Ha, o'ziniki. Bo'ldi. Demak, kapotda bunday aytib turib, mana shu yerda kraska bor. Tag'da yo'q, boshqa joyda. Mana yerdan ba'di ekan-da. Bo'ldi. Qolgan joyi raddi. Xo'p, yaxshi. Nech pul deyapsiz aka buni? Buni taqalgani 4000. Taqalgani 4000. Undan kami yo'q. Yo'q. O, bo'ldi. Moshada ayib kamchilik yo'q. Ana bo'lmasa. Buni ham barakasiga o'tib beramiz, ha? Chipcha. Bo'ldi. Sizdan kelsa o'tamiz. Bo'ldi. Telefon raqam bitta aytaylik. 33lik. 33 kodi bilan. 12. Necha? 312. Ha, 312. 33. 33. 23. 23 raqamiga do'stlar aloqaga chiqib olasiz. Bu ham faqat naqqa. Naqqa. Variantga ham qilib beraylik. Pul o'zroqlarga. Bankga. Bo'ldi. Bank bor ekan do'stlar. Menga bozor bersin. Salomat bo'ling. Xo'sh. Do'stlar, ketdik. Navbatdagi Damas ikkilarimiz ham bir yili yangiroqlardan ham ko'raylikchi. Bozorda mana holatini ko'rib tursizlar. Haqiqatdan ham bozorda savdo tushib ketgan. Tak, hozir biz yangiroq chiroylisidan bitta ko'raylikchi, staralisidan. Aga ko'rsak bo'laveradimi? Bizni bosh ko'rmadik-da. 11 234 ming yurilgan. Kraska nechi? 10%mi? Kraskasi 10% ekan o'rtoqlar. Motor korobkalari yaxshimi aka? Ha? Motorda rasutlar yo'q, deyshapti o'rtoqlar mana. Balonlarimiz. Mana salon holatlarini ham bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Xo'p. Tonirovka. Gazimiz bor. Orqa tomonlari. Ayga ko'raylikchi. Ular yaxshi. Turibdi mana. Gap yo'q. Aka nech pul so'rayapsiz bunga? 5.5 ming. Kami bor, ha? 5.5 ming o'rtoqlar kami bor deyapti. Xo'p, faqat naqdmi? Bo'lib berish variant, bank, barter. Yo'q, ha? Faqat naqqa. 5 dan tushamizmi aka? Yo'q, 5 ga bermaydi u. Ha, 5 ga bermadingiz. Xo'p. Demak, 5 ta o'tsa beramiz. 5 bilan 5.5 orasida bitar ekan-da. Hujjatdan bo'lmagan kamchiligi yo'q. Bo'l, telefon raqamingiz? 91 lik. Ha, 90 lik. 215. 16.26. Bo'ldi. Shu nomerlarga do'stlar mana aloqaga chiqib olasizlar. Faqat naqd puli borlar aloqaga chiqinglar. Aka bozorni bersin, salomat bo'ling. Tak. Ketdik. 11 ko'rdik. Voy, mana tomonga yil yangiroqlardan ko'raylikchi. Staralisdan ko'raylik. Mana bozorni ko'rib turibsizlar. Holat. Shular yozib qo'ysa nima bo'larkinda, yiliga qarab so'rab ketaverardi-ku. Mana yozib qo'yishdi. Bittasi nechi ekan bu? 12. Kimdan ekan aka, sizlardanmi? Ko'rsak bo'laveradimi? 2012 o'rtoqlar 4000, 49000. Yo'l yurib toza ekan. 6500 narx so'rashyapti ekan. Ko'ringlarchi, motor korobkalari yaxshimi aka? Mosovoz yo'q, ha? Yo'q. O'rtoqlar, mana balonlari. Ko'rishingiz mumkin mana.
Salon holatlari. Xo'p. Gazimiz bor, o'rtoqlar. Mana orqa tomonlari. Bunday ko'rinishi. Tak, yaxshi. Menimcha. Xo'p, 6500 narx so'rashyapti ekan, o'rtoqlar 2017 49000 yo'l yuribdi. Aka, faqat narxmi bu? Variant ham yo'q. Variant qancha puli borga? 2000 puli borga, variantga bor-a? Ana o'rtoqlar 2000 puli borga, variantga ham qilib beraman. Necha oyga aka? Uzog'i 5 oy-a? O'rtoqlar, mana uzog'i 5 oygacha variantga qilib beraman deyshat. Hujjatlarda muammo kamchiligi yo'q-a? Telefon raqam mashimi? Do'stlar, mana shu nomerlarga aloqaga chiqib olasan, mana ma'qul kelsa. Bo'ldi. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. 5700 dukan bor. Yangi motor bilan ham to'g'ri kelyapti. Sizlar ham aka bu? Nechinchi yil ekan, ko'rsak bo'laradimi? Nechinchi yil bular? 15. Bu 17. Ha, bu 15. O'rtoqlar, mana 15 so'ragan bilanchilarimizga yurgani 50000. 50000 kraska toza. Ha, bitta eshigida ozgina bor. Ha. Shilinganmi? Qirilganiga sepilgan-a? Xo'p, bo'ldi. Mana o'rtoqlar, ko'ringlarchi, 15-50000 yo'l yuribdi. Mashinamiz tayyor-a? Mana balonlar, do'stlar. Chexol poliklari ham bo'lganmi? Mana do'stlar. Bitta lelolin qilib olamiz ekan. Chexollar ham yo'q. Bitta ko'rib olamiz ekan. Tonirovkalari va gazimiz ham bor ekan. Xo'p. Bitta lelolin chexol olsak bo'ldi katta. Qancha deyapsiz aka buni? 6.5 ga o'zgina o'tib beramiz. 6.5 ga o'zgina o'tib beramiz. Demak, 6 ga bo'lmaydi. Yo'q, 6 ga bo'lmaydi. 6 ga o'tsa beramizmi? Yo'q, 6 ga qo'shsa beramiz hozir. Qo'shsa. Faqat naqd. Naqd. Pul berish variant, bank, barter. Yo'q-a? Faqat naqd sotamiz. Bo'ldi, o'rtoqlar, faqat naqd sotamiz deyapti, shu 6 bilan 6.5 orasida bitadi. Hujjatda muammo kamchiligi yo'q. Xohlagan ustasini olib kelib, tekshirib ko'rib olishaveradi. Bo'ldi, telefon raqamingiz. 50 kodi bilan 010 2108 2108, ha? Bo'ldi, shu nomerlarga aloqaga chiqib olasizlar. 17 chi? 17 bu 68 bu. 17 68000 yo'l yurgan. Yo, 180000 yurgan, pul 68. Ha, pulini aytyapsan 68. Xo'p, 178000 yo 68000. 80000, 180000. Ha, 180000 yo'l yurgan o'rtoqlar. 17 kraska toza bu ham. Toza, bir tomchi yo'q. Bir tomchi yo'q. Xo'p, bunda ham bo'lganmi yo bu ham shundaymi? Lelolin chexol balonlari mana ko'rdingiz. Zavod holatda. Mana salon holatlari, tonirovkalar bo'pti. Mana. Bo'ldi aka, hozir. Toza ekan o'rtoqlar bu ham. Qancha qilib beramiz bu 17 aka? 6.5. Bu ham 6.5000. Bo'lishi. Ha, bo'lishi 6.5. Undan kam yo'qmi? Endi bir 50 so'm 100 so'm kelishamiz. Uchimcha tushib beramiz-a, barakasiga. Bo'ldi, hujjatdan muammo bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. Telefon raqamingiz. Shu bu ham 50. 50lik 010 2108. 2108, ha? Shu nomerlarga do'stlar, mana aloqaga chiqib olasizlar. Kamizda 17 i nariga 15. Qaysi biri ma'qul kelgan bo'lsa, kelib ko'rib, ustangiz bilan tekshirib olaverasiz. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xohlasa telefon qilsa. Necha aka buninglar? 2017 o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Kraska toza. 223000 yo'l yurgan. Mana do'stlar, ko'ringlarchi, molochniy rangda 6500 narx aytilyapti-a. Xo'p. Pul chexollarigacha bo'lgan. Tayyor, ha? U ana, mana bu boshqa gap. Mana qaranglar, tayyor aka mana. Olasiz, bir so'm rasm qilmaysiz, minasiz aka. Faqat gaz qo'yib minsangiz bo'ldi ekan. Gazi ham bor mana, tayyor. Gaz benzinga yuradi. O'rtoqlar, mana pollari. O, xolaga ustasini kelib tekshirib olaveradi-a.
Nechi pul deyapsiz aka buni? 6 yarimdan tushib beramiz aka. 6 yarimdan tushib beramiz. Olmasdan. Qancha avval? 6 dan oldi yurib bosib beramiz. 6 ga bo'lmaydimi? Naqqa bitilda sanagan. Kelishasiz, gaplashamiz. Kelishamizmi? Faqat naq. Faqat naq. Pul berish variant bank. Aynan 15 kun 20 kunda bo'lishi mumkin. Yetmay qolganiga. Yetmay qolganiga. Bo'ldi. Yetmay qolganiga mayli 15 kun uzoqqa yo'l qo'yib beramiz deyapti. Hujjatlari joyida, muammo bo'lmaydi. Qo'y dokumenti bo'ladi. Telefon raqamchi? 88 lik. 469 1771. Ha, shu nomerlarga do'stlar mana aloqaga chiqib olasizlar. 2017 223 ming yo'l urgan kraska toza. Xo'p, nechi bu? 2008. Ha, 2008. Kraska 15%. Ha, ikkita kirli bagajda kraska bor, qolgan joyi toza. Xo'p, mana do'stlar ko'ringlarchi. Salon tayyor. Mana. Xo'p, unaqa udar kaltaklar yo'q, ha? Xo'p, mana tayyor kalpak balon salonlari mana tayyor ekan. Xo'p, qaranglar. Chexollari, panelovkalari bilan. Orqada gazimiz ham bor aka. Gaz siroga bormi? Bor, bor. Mana to'la pollari. Xo'p, bu ham minishga tayyor. Tayyor. Qancha deysiz buni? 4700 dan tushib beramiz. 4700 dan tushib beramiz. Tushib beramiz. 4000 ga ketdimi? Naqqa. 4000 ga qo'shaldim. Qo'shaman. Telefon qilishingiz mumkin. Bo'l, 4000 ni 4.5 orasi bitadi. Faqat naqd bu ham. Faqat naqd. Na, bir kimga bir o'sha. Ha, uzoqqa. 15 kun yo'l qo'yib beriladi. Bo'l, telefon raqamini qaytarib olaylik. 88 lik. 88 lik. 469. 469. 1771. 1771. Ha, shu nomerlarga do'stlar aloqaga chiqib olasizlar. Mana 2008, nargisi 2017 deydi, ha? Bulisi ham. Bu ham sizdan. Nechi buni? 14. 14 qancha yurgan? 414 ming. 14 ming yo'l urgan kraskasi 10% bor. 10% bor. Uni qodar kaltaklar yo'qmi? Yo'q, o'r kaltak yo'q, prosta motor qaribga, xadoy mos. Yaxshi. Tayyor kamchiligi yo'q. Yo'q, kamchiligi yo'q. Xo'p. Mana bu ham tayyor ekan, do'stlar. Xo'p, mana bu ham hamma yog'i tayyor holatda. Qo'ylarchi. Mana. Orqa tomonlari. Qo'llari yaxshi aka buni ham. Ideal qo'llar. Ta ko'raylikchi. Uzat qo'yib. Tegmaydimi? Mana do'stlar, pollarni ko'ringlar. Pol cho'tki turibdi ekan mana. Gap yo'q, mana salon orqadan. Xo'p, bo'ldi. Nechi pul aka buning? 5800 dan tushib beramiz. 5800 dan tushib beramiz. 5 atrofida bitadimi? Yo'q, teparoqdan. 5 bilan 5.5. 5 bilan 5.5 bo'ladi. Bo'ldi. Hujjatlari muammo, kamchilik bo'lmaydi, ha? Bo'ldi. Bir variantga qilib bering, chunki shunisin. Yo'q, faqat bizda uzoq iko. Uzoq iko. Uzoq iko. Bo'ldi. Uzoq ikoga yo'l qo'yib beramiz. Telefon raqam bitta qaytarib olaylik. 88 lik. 88 lik. 469. 469. 1771. 17 71. 71 raqamiga do'stlar murojaat qilaverasizlar.